Mioma bu bachadon devorda paydo bo'ladigan yaxshi sifatli o'simta. U ko'pincha 30 yoshdan oshgan ayollarda uchraydi. Har doim ham xavfli emas, lekin ba'zida jiddiy asoratlarga olib kelishi mumkin. Agar sizda bu asoratlarning birortasi uchrayotgan bo'lsa, darhol shifokorga murojaat qilishingiz kerak. Bu orqali ma'lum bir jiddiy asoratlarni oldini olgan bo'lasiz. Birinchi asorati hayzning buzilishlari, ya'ni hayzning uzoq davom etishi va ko'p miqdorda kelishi va hayz oralig'idagi qon kelishlar hamda hayzning og'riqli kelishi. Ikkinchisi kamqonlik, ya'ni tez charchash, bosh aylanishi hamda yurak urishining tezlashishi. Uchinchisi og'riqlar, qorin pastidagi og'riqlar, bel og'rig'i hamda jinsiy yaqinlikdagi noqulayliklar. Homiladorlikdagi muammolar. Homilador bo'lish qiyinlashadi yoki homilador bo'lganda homila tushish xavfi, erta tug'ish xavfi yuzaga kelishi mumkin. Keyin tug'ruv vaqtida yoki tug'ruqdan keyin bachadondan qon ketish xavfi bo'ladi. Atrofdagi a'zolarga mioma normal ishlashiga xalaqit beradi, ya'ni siyishdagi muammolar, siydik chiqarishning qiyinlashuvi, axlat qilishdagi muammolar, qabziyat, ich ketishi kuzatilishi mumkin. Aziz opa-singillar, agar sizda ushbu muammolarning birortasi kuzatilayotgan bo'lsa, ortga surmang, darhol ginekologga murojaat qiling. O'z salomatligingiz o'z qo'lingizda.